Aziz qizlar, jonlar, qaranglar, 20 mingdan bizga shunaqa сумочка lar keldi. Mana endi 20 mingdan, mana ko'ryapsizlar, 20 000 so'mdan mana har xil расцветка da kelgan. Kelib do'konlarimizdan olaverasizlar, mana zanjirlari bilan, mana narxi 20 000 so'm. Tez kelib do'konlar, mana bular 65 000. Mana bu yerda 20 mingdan Parij sumkalarimizni olaverasizlar. Xohlagan расцветка lar bor, mana. 20 mingdan beryapmiz, tez kelib olinglar. Вообще chiroyli sumkalar, ko'pchiliginglar kutuvdinglar, man yetkazib berolmadim. Bu o'sha sumkalar, zanjirlari hammasi uzun uzun, taqa olasizlar.